Mana Nexia 2 bor ekan sotiladigan. Nexia 3 bor mana. Mana ideal bitta dahshat Nexia ko'rdim. Narxini aytay birinchilarga 10 ming dollar. Spark sotiladi, yili 2014-yil. Lacetti bor, yili 2013-yil. Mana Gentra bor, yili 2015-yil. Mana Nexia 2 bor ekan sotiladigan. 76 milyon sum yangi Nexia, yili 2016-yil. Motor 1.6 motor, super kondisioner, kondisioner gidravlikalari bor, benzinda, gaz o'rnatilmagan. Mashina yangi turibdi, 18 ming kilometr yurgan probega. Kraskalari o'ziniki, toza. Petnosi ham yo'q. Faqat buni olib haydash kerak. Mana balonlari ham yangi ekan. 72 million savdo bo'lgan, berilmagan. 76 aytib turibdi. Denovda mashinasi. Hamma joy ideal mashin. Faqat naqd sotiladi, variant yo'q ekan. Mana salonlari ham super, rezinlari bor, chiqor o'ziniki. Xo'p, salonni ko'ramiz. Salon Zavodskoy o'zini hidi bilan turibdi hali. Yangi mashina, probeg 18 ming kilometr. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, pachka mashina. Telefon nomeri aytasiz. 97-lik 530 0500 Mana Nexia 1 sotiladi. Rangi oq. Hop, yili 2001-yil. Sonus Trambler motor, kondisioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, motor qilingan ekan. Mana bu yoqlari zo'r turibdi. Eng muhimi shu. Metan nechtalik? 80 talik metani bor. Bitta eshigida kraskasi bor. Qolgan joylariga toza ekan kraskalari. Balonlari yangi qo'yilgan. 4 ta balon yangilangan. Aylanib ko'ramiz. 55 million aytilyapti. 47 milliongacha savdo bo'lgan. Faqat naqd sotiladi. Tak orqalari mana metani. Mana bu yoqlarda ham ko'rishlar mumkin. Tushunadiganlar bo'lsa o'zi xohladi, ko'rib tushunib oladi. Bu yoqlari zapaskasi temir metan ekan. Salon ko'rsak, salon super. Buyog'i matro qilingan, chiqol o'ziniki, rezini bor, polik qilingan. Salonni ko'ramiz. Radnoy mashina hamma joyi. Audio tizimi almashtirilgan. 368 ming kilometr yurgan probegi. Faqat naqd sotiladi. 47 gacha savdo bo'lgan. 55 aytilyapti. Shunga qarab gaplashasizlar. Shumka bo'lganmi yo'qmi? Shumka bo'lgan. Telefon nomeri 91. 91lik 581 0808. Shu nomerga telefon qilib gaplashaverasizlar. Mana Nexia 2 bor ekan sotiladigan, rangi oq. Buyoqdan ko'ramiz. Xo'p, yili 2009-yil. Sonus Trambler motor, prostoy, metan o'rnatilgan, buyoqlari cho'tib turibdi. Kraskasi toza, bir qo'l haydalgan mashina. Balonlari yangi qo'yilgan, Chevron balon qo'yilgan. Bir aylanamiz. Balon, balonlari yangi, mashina cho'tki turibdi. 60 aytilyapti, hali savdo bo'lgan yo'q, faqat naqd sotilar ekan. Polik qilingan yo'q. Rezinlari bor, saloni prostoy, chiqol o'ziniki. Shumka qilganmiz yo'qmi? Yo'q. Shumka ham bo'lmagan.
Xo'sh. Probegni ko'ramiz. 146 000 km halol probegi o'ziniki. Taksi bo'lmagan. Bir kishi haydagan. Bagajni ham oching ko'raylik. Bagajni ko'rsak, taglari Zapaskasi ham o'ziniki, mana bu yoqlari ham uncha ko'p zanglamagan, yil 2009 bo'lgan bilan chiroyli minilgan ekan. Bir xil ozganiga zanglab qoladi. 100 talik temir metan ekan, mana 100 talik metani bor. Qayerdiki bu? Kareli, mana Dinovka. Dinovda o'ziniki. Davernisi ham qilib berasizmi faqat? Generalligi nima qilaman desa qilib berasiz. Faqat naqd desa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 88lik. 88lik. 550. 550. 7670. 7670. Mana Nexia 1 sotiladi. Chetki turibdi mashina. Sonus motor, super konditsioner. 2003-yil, 55 million aytilyapti. Konditsioner gidravlikalari bor. Hop, metan o'rnatilgan. Bu yoqlari ham o'ziniki. Qilinmagan bilib turibdi. Evet, ko'ramiz. Bitta ikkita petnolari bor, katta kraska yo'q. Balonni ko'ramiz. Altair balon qo'yilgan, yangi balon ekan. Orqadan ko'ramiz. Mana 100 talik metan o'rnatilgan, temir metan. Zapaskasi mana joyida. Shunday. Mana nimaga dedizmi petnon? Chaqda petnosi bor. Olamiz. Salonni ko'ramiz. Shunga bo'lganmi? Yo'qmi desh. Shunga bo'lgan, mana mablag'lari qilingan material. Saloni super. Xo'p, chixol taqilgan, polik qilingan ekan. Xo'p, Lacetti bar o'rnatilgan. Malibu richak, audio tizima qo'yilgan, yangi. Ko'ramiz. Xo'p, aka, hozir. Xo'p. Mejigar pulti bor, antiradarlari. Hop, mana video registrator ham qo'yilgan, mana orqa oldi polni olib turadi. Hozir qo'ymasa problema bo'lib turibdi hamma joyga. Va radar olib qolasizmi? Yo'q, berib yuboraman. Uni ham berib yuborasiz. Qanday kelgan? Hop. Necha bo'ldi dedingiz savdoni? 48. 48 million naqd bo'lgani. Naqd savdoga berilmagan, 55 aytilyapti. Kelishtirib beriladi. Dokumentlarga qanday davernisini qo'yib berasiz? Bo'ladi. Ha, telefon nomerini ayting. 99lik. 717. 50. 77. Shu nomerga bog'lanasizlar. Mashina javob, mana suyagi butun eng asosiysi. Shunga qarab gaplashasizlar. Nexia 2 sotiladi. Mashina holati zo'r, bir qo'l haydalgan ekan. Mashinada kraska bor, mana krilo bilan eshikda kraskasi bor ekan. Qolgan joylari butun 58 million aytilyapti. Yili 2009-yil, motor 1.6 motor, eksport variant mashina. Konditsioner gidravlikalari yo'q, metan o'rnatilgan. Bag'lari ham zavodskoy turibdi, hech qanaqa boshqacha qilinmagan. Metan o'rnatilgan ekan. Balonni ko'ramiz. Machete degan balon ekan. Yangi 4 ta balon qo'yilgan. Mana 80 talik metan, zapaskasi ham joyida. Qolgan joylari radnoy.
Salon Rastoy. Xo'p, rezin bor. Poli qilingan. Salonni ko'ramiz. Mejigar pulti o'rnatilgan. Qolgan joylari yaxshi. Faqat naqd sotilar ekan bu mashina. 50 million savdo bo'lgan. 58 aytilyapti. 146 000 km yurgan probega. Mana Sony audio sistema qo'yilgan. Mashinaning holati yaxshi. Sumka bo'lganmi? Yo'q. Mana suyaklari asosiy shu. Suyagi butun mashina. Qayerdiki? Denovdiki. Telefon nomerini ayting. 91lik. Necha? 971 0154. Shuni shu raqamga bog'lanasizlar. Naqdga 55 ga berib yuboraman deyaptilar. Mana Nexia 1 bor ekan, yili 2003-yil, 54 million aytilyapti, 49 million savdo bo'lgan, berilmagan. Naqdga sotiladi. Xo'p. Motor qilingan, 1.6 motor qo'yilgan. Konditsioner yo'q, gidravlikasi bor, propan o'rnatilgan. Mashina kraska bo'lmagan, katta kraska. Ikkita orqa kreloga petnosi bor ekan. Bo'ldi, qolgan joyi butun. Chiroyli haydalgan mashina. Bo'lmasa 49 ga so'ralmaydi. Balonlari Nexia balon qo'yilgan, 4 ta yangi balon. Inshaalloh. Mana. Chiziq. Mana shu petno. Mashina chetki turibdi. Mana bu yerda ham bor ekan. Salonni ko'ramiz. Saloni prostoy. Chiqol o'ziniki, rezinlari bor, polik qilinmagan. Oddiy pulti bor ekan. Bunday ko'radigan bo'lsak, salon radnoy, audio sistema almashtirilgan. 294 000 km probeg yozilgan. 2003. Mana shunaqa 49 million so'ralgan, berilmagan ekan. Shu 49 dan tepasida gaplashaverasizlar. Xo'p, 2 rugdan oshiq yurgan mashina. Telefon nomerini ayting. 97lik 176 14 11. Telefon qilib gaplashasizlar, Denovda mashinasi faqat naqd sotiladi. Xo'p, mana Nexia 2 bor, bir qo'l haydalgan, toza minilgan mashina. Yili 2014-yil, 1.6 motor, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q, metan o'rnatilgan, 67 million aytilyapti. Mablag'lari ham zo'r turibdi. Kraskasiga javob, petno ham yo'q ekan. Shunga qarab gaplashasizlar, hali savdo bo'lgan yo'q. Faqat naqd sotiladi. Balonlari ham yangi qo'yilgan. Charm xobalon qo'yilgan. Ko'rinishidan ozgina minilganga o'xshaydi. Ko'ramiz probegini ham. Saloni prostoy. Rezinlari bor, chiqol o'zini, chiqol taqilgan ekan, yangi chiqol taqilgan. Salon ana joyi radnoy. Va 76 000 km yurgan. Bekorga unaqa qimmat aytilmayapti, 67 million. Denovdi kim? Probeg o'ziniki. Sumkachi. Sumka yo'q. Mashina puliga yarasha lekin. Telefon nomerini ayting. 99.
99 lik 062 302 63. Mana Nexia 2 bor ekan. Bu mashina 1000 kilometr ham yurmagan. 2015-yil. 674 kilometr yurgan. 2015-da oxiri motor 1.6 motor, konditsioner, gidravlikalari bor. Hali 1000 ham yurmagan benzinda. Shunday zavoddan chiqqan, shuni uyga ko'tarib qo'yilgan mashina. Baloni mana Linglong balon. Hop, yangi 4 ta balon. 1000 kilometr ham yurmagan, pachka mashina, 87 million so'm. Mana bemalol orqalarining 83 ga savdo bo'lgan, berilmagan, faqat narx sotiladi mana. 1 kilo yuqori. Mana zapaskasi ham o'ziniki yangi. Yo'q, misolni deganimda bir narsaga haydalmaganda turgan, prosta shunday. O'zimizniki, sheriki. Balonlari mana ko'rsatdim, yangi. Bundan ortiqcha narsasi yo'q ko'rsatishga. O'zi shunday zavoddan chiqqan bo'ldi salondan. Uyga olib kelib shunday qilib qo'yilgan. 2015-da oxiri yili. Mana saloni ham radnoy. Zavodskoy hidi ketmagan hali. Agar chetki mashin garajchi. Mana probegini ko'raman desang ham ko'r. Bering kalbim. Ko'raylik birdan. Shu gapimiz isboti ham bo'lsin. Mana 674 kilometr ha. Amo 83 savdo bo'lgan berilmayapti. Amo bayoqlari ham qarashi zavoddan chiqqan bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 91 lik 972 9967 shu nomerga telefon qilasizlar. 87 aytilyapti, 3 berilmagan. 83'ten tepasini so'raysizlar. Faqat narx sotiladi. Nexia 3 bor mana. 2020-yilda oxirida chiqqan. 95 million aytilyapti. Ikkinchi pozitsiya ya. 2 oy bo'pti chiqqaniga. Ikkinchi pozitsiya. 90 da o'zimi? Ha, 90. 90 kilometr yurgan, 95 million aytilyapti. Mashina garajchi zavod bir aylanib ko'ramiz balonlari ham. Choygacha variantda qilib beramiz agar olsa. Green Max baloni. Variantga ham gaplashsa bo'lar ekan, 3-4 oy. Mashina ideal. Mana kalpaklari ham, nomerlari ham bor. Zapaskasi hali tushmagan. Endi 2 oy bo'ldi mashina kelganiga. Nexia 3. Zavod 95 million aytilyapti. Mana saloni super. Mana bir ko'raylik mana yo'q 90 km ekan 95 deb. Mana 90 km. Probeg yurgan 95 million so'm aytilyapti. Salon ham polnoy radnoy, zavoddan chiqqan, gaplashilaveradi. Buni davrini sizsa bo'ladimi yo faqat o'tkaza olamiz egasi yo'q. Xo'p, mana shunday mashin gaplashilaveradi bayog'i. Telefon nomerini aytib yuborasizmi? 97 lik 536 0049. Buni ham ko'ramiz. Bu ne? Qanaqa edi yili? Bu 19 da. 9700 km yurgan ravon bu. 2019-yil ishlab chiqarilgan. Ekspert variant. Mana taglari. Tonirovkalar to'lov bor. Bo'ldi, aylanib ko'ramiz. Tonirovkalar to'lov bor. Mana ravon ekan. Narxi nechta biladimi? 90 deyapsiz. 90 aytilyapti, kami bor. Kelishtiriladi. Bunda ham любой variantga gaplashsa bo'ladi. Xohlang barter, xohlang shunday variantga leasingmi? Hancock balon. Aylanib ko'ramiz buni ham. Tonirovkalari bor buni. Tonirovkaning to'lovi ham bor.
maşina. Salonu super. Çıxol özünüki. Bu 9725 kilometre yürgen probege ve 90 milyon tl yaptı. Variant karıcı gavlesi böyledi. Variantlar bor. Narxini ham kelishtirib beradi. Xohlang barter, xohlang de bo'lib to'lashmi? Gaplashaverasizlar. Mana ikkita mashina. Bu Ravon Nexia 3, bu Chevrolet Nexia 3. Ikkalasini ham ko'raverasizlar shu nomerga telefon qilib. Mana ideal bitta dahshat Nexia ko'rdim. Narxini aytay birinchilarga 10.000 dollar. Endi ko'ramiz, nimasi 10.000 dollar. Qarab ko'raveramiz. Uni birinchi nomerga qaraysizlar. Kiman tashqi ko'rinishi Nexia 1. Lekin aslida bu Nexia 2. Yili 2015-yil. Mana bu yerlari ham polni Nexia 2, faqat kuzov Nexia 1 qilingan. Qolgan joylari Nexia 2. Konsolida gidravlikalar bor, mana metan o'rnatilgan. Hop, lekin kuzov polni Nexia 1. Zira lüklari ham bor. Hozir balon ko'ramiz. Goppo balon qo'yilgan. 4 ta yangi balon. Donus tonli tonirovka. Mana lüklari. Panorama lük. Buyog'i. Mana orqadan. Orqa bagajı. Metan tem, 100 talik temir metan. Mana zapaskasi, yangi zapaska mana. Yog'lari. Mana bu yerdan ham. Tashqaridan Nexia 1, lekin ichi to'liq Nexia 2 bo'lib yotibdi. Mana salonni ko'ramiz. Salon super. Mana tonirovka. Bu Lasetti. Lasetti ya sidenalar. Lasetti sidena qo'yilgan. 9000 probek. Ana rezinalari ham qimmat qilingan, polik qilingan. Tonirovkan dokumenti ham bor ekan. Ana Lasetti bar o'rnatilgan. Audio tizimalar Nexia. Qiziq-a? İçinden ötürgenizde Nexia 2, taşkarıda Nexia 1. Bana bayağılar matvi. Tonlu tonlar bana bayağılar matvi kılıngan. Görün etken bası gerek. Rabege 19.000 km yürgen. Zöre içkarıda bana Nexia 2. Bana tonlu panorama. Lekin şuna taşkarıda çıkarsız Nexia 1. Mejigar pultlari bor albatta. Mana shunaqa mashina 10.000 dollar aytilyapti. Kelishtirib beradi. Savdolashasizlar faqat 91lik 905 88 80. Spark sotiladi. Yili 2014-yil. 53 million aytilyapti. Holati ideal turibdi mashinani. Katta kraska yo'q, petnosi bor lekin. Motorlari. Oyoqlari. Mashina chetki turibdi. Orqa kriloda petnosi bor ekan. Balonlari yangi. Ayoqlari belvoq qo'yilgan. Mana shoxlari bor. Orqa mana orqadan ko'rinishi. Mashina chetki saloni chiqol taqilgan, rezinlari bor. Mashinaga javob faqat variantga ham gaplashsa bo'ladi, generalni davenis ham qilib beriladi, problema yo'q. Xo'p, mana oynalar pult bilan, kinopka bilan bo'ladi, ko'tarib surilishi saloni.
Maşina holati zo'r turibdi. 53 million aytilyapti. Probegi necha ekan? 161 000 kilometr yurgan probegi. Maşina zo'r. Mana bu yoqlari yonadi. Deno. Maşina deno oldu ki. Yalışlı verir. Yakup telefon numarı da etiyoruz. 97'lik. 97'lik. Ya ya 90'lik. 90'lik. 266. 266. Yana 66. 66. 44. Bana pultu en bari ki. O dira pultu var. Spark satıladı. 60 milyon sum. Yılı 2015 yıl. GCV Svet, yani Delfin Svet, mana bu yoqlari. Chevrolet qora qilingan. Mana bu ko'rishingiz mumkin mashinani. Chetki turibdi. Bitta orqa krilosida petnosi bor. Qolgan joyi zo'r. Mana shoxlari, balonlari Artrezo balon qo'yilgan, 4 ta yangi balon. Mana orqadan baloni, taglari. Devorniga ham turibdi. Mashina ideal. Salon. Saloni super, chihol taqilgan. Rezalari yo'q. Salonga mehr berilgan. Ambiyalari zamshonda qilingan. Pultu yok, mejiger pultu yok. Malibu'yu çek. Kogan joyları Radnoy. İçi lekin King. Park içi King'lik üçüne benimce klienti zordu bunu içi kuleydi. Mali tagilerden de kıyon adıken klingen. Ko'ramiz. Buni variant qilsa bo'ladi yo naqdmi? Naqd. Faqat naqdda. Telefon nomeringiz ayting. 91lik 510 70 90. 91lik 510 70 90. Lasetti bor, yili 2013 yil. 88 million so'm aytilyapti, rangi qora. Ko'rib turganlaringizda 1.6 motorligi. Mana bars balon qo'yilgan, 4 ta balon yangi. Tanirovkani dokumenti bor. Orqada tanirovkasi bor. Qora. Manduklari ham bor. Nomer Toshkentski. Orqa stoplar o'ziniki. Boya mana bu Spark ko'rsatdim. Bu 113 ming kilometr yurgan ekan. Probega yozmoqman. Mana bu yoqlari label qilingan, mana ko'rinishingiz mumkin, mana chihol yo'q, rezinlar qimmat rezin qo'yilgan. Mana saloni bir xil svet qilingan, shokolad svet. Avtomat korobka, rul, Malibu rul. Bilmadım bunu. Bana şuna kayalım. Körüşüler mümkün. Bana mecigar pultu bor. Şuna çöt ki durptu. Onu şikayet sivit kılın yeneken. Onu barlar geçe. Anca Rabege 120 milyon sun. Yo, 120 bin kilometre yürüge. Özür, özür. Bana bayağıları. Kılıngan. Telefon nömeri de ayetin eke. 91'lik 510. 91'lik 510 70 90. Telefon kıp gavle şey arasılar.
Mana Gentra bor, yili 2015-yil, 93 million so'm. Shampanski svet rangi. Hop, mana metani bor. Zavodskoy metan. Aylantirib ko'ramiz mashinani. Altayer balon qo'yilgan yangi mana diskalari bilan. Polni navorot qilingan mashina. Mana Mercedes stop qo'yilgan. Olmaqan 15lik diska balon qo'yilgan ekan, yangi. 4-inch pakalarda metan, zapaskada tushmagan. 4-inch pakalarda metani bor. Pardasi salon super, mana chiqol taqilgan yaxshidan. Rezini bor, polik qilingan. Malibu rul, Malibu richak. Bejigar pultlari bor. Rabegini ko'rsak, 118 ming kilometr yurgan. Rabega shunday chiroylikkina Gentra. Buni variant bo'ladimi, naqdmi aka? Yetmagan ham bir oy kutamiz, qaraymiz. Barter ham qilaman, Nexa Spark. Barter ham bo'ladi. Telefon nomeringiz aka? 90lik 266 03 21. 90lik 266 03 21. 15.